moliya vazirligi koronavirus bilan kurashish uchun qancha mablag' sarfladi? 10 trillion so'm miqdorida belgilandi. O'zini jig'ildonni o'ylagan siz mansabdorlari ham topildi. 40 milliard so'mga yaqin mablag'lar turli xil boshqa manfaatlar natijasida yo'naltirilganligi aniqlandi. Bizning bo'ynimizda ma'lum vazifa bor. O'qishga olib qo'yganmiz, endi buning javobini berishimiz kerak degan gapni ham aytadimi moliya vazirligi? Cho'ntakka solinayotgan pullar moliya vazirligining tizimlarini o'zida ham uchrab turadimi yoki faqat boshqalarni aybdor qilamizmi? Men masalan moliya vazirligining tizimidagi barcha xodimlarni ushbu kamchilikdan xoli deb aytolmayman. Mablag' moliya vazirligi cho'ntagidan chiqayotgan bo'lsa ham u davlatni xalqni puli. Unga xiyonat qilishga hech qaysimizning haqqimiz yo'q. Bu fikringizga men to'liq qo'shila olmayman. Koronavirus uchun alohida olingan qarz tashqi qarzimizdan vaqtida uzilmasligimiz uchun sabab bo'la olmaydimi? Yo'q. Chunki bu bo'yicha Moliya vazirligi davlat byudjeti departamenti direktori Sherzod Muhammedov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Qalampirus studiyasiga xush kelibsiz. Bugun studiyamiz mehmonlar bilan to'la. Chunki xabaringiz bor, bugun koronavirus O'zbekistonga rasman kirib kelganiga 1 yil bo'ldi va bugun kun davomida aynan mana shu mavzuda gaplashamiz. 1 yilda Moliya vazirligining o'rni juda ham beqiyos bo'ldi. Sababi o'sha dori-darmonlar yoki boshqa kerakli vaqtda kerakli joyda sizlar bo'lishinglar kerak, chunki pulni sizlar ajratganingizdan keyin davlat byudjetidan tabiiyki moliya vazirligini o'rni bo'ladi. Shunday bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Moliya vazirligi koronavirus bilan kurashish uchun qancha mablag' sarfladi hozirgi kungacha? Rahmat. Darhaqiqat, to'g'ri, o'tgan 2020-yil bevosita yurtimizda, nafaqat butun dunyoda koronavirus pandemiyasi, karantin choralari bilan keng tarqaldi va barchamizni yodimizda qoladi. Endi yurtimizda ham o'tgan 2020-yilda mana shu dastlabki kunlardan boshlab, ya'ni koronavirus infeksiyasi qayd etilgan kunlardan boshlab, yurtboshimiz tomonidan ushbu tadbirlarga ko'p e'tibor berila boshladi. Va barchamizda xabaringiz borki, mana 15-mart kuni dastlabki holat aniqlangan bo'lsa, 19-mart kuni prezidentimizning farmonlari qabul qilindi va unga muvofiq 10 trillion so'm miqdoridagi inqirozga qarshi kurash jamg'armasi tashkil etildi. Va nima uchun 10 trillion so'm, masalan 1 trillion so'm yoki 2 trillion so'm emas? Shu dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, ya'ni koronavirus pandemiyasidan yurtimizda fuqarolarimiz tomonidan ko'riladigan zararlarni oldini olish, iqtisodiyot tarmoqlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida hamda makroiqtisodiy ko'rsatkichlarimizni rivojlantirish, o'sishini ta'minlash maqsadida dastlabki qadamlar sifatida inqirozga qarshi kurash jamg'armasi tashkil etildi va dastlabki hisob-kitoblarga muvofiq ushbu jamg'armaning miqdori 10 trillion so'm miqdorida belgilandi. Endi ushbu mablag'larni bevosita ushbu prezidentimiz farmonlarini ko'radigan bo'lsak, aniq yo'nalishlari belgilab qo'yildi. Ya'ni yo'nalishlarni ko'radigan bo'lsak, yo'nalishlardan birinchi navbatdasi koronavirus infeksiyasining tarqalishiga qarshi kurashish va uni oldini olish bilan bog'liq xarajatlarga. Hamda kelgusida mana shu fuqarolarimizning bandligini ta'mirlash maqsadida ijtimoiy infratuzilma loyihalarini qurishni rivojlantirishga, ko'paytirishga. Hamda tadbirkorlarni ushbu koronavirus pandemiyasi davridagi yo'qotishlarni, salbiy oqibatlarni bartaraf etish bilan bog'liq tadbirlarga yo'naltirilishi belgilandi. Pul ajratiladi. Barcha sohalarga pul yo'naltiriladi. Nima asosda, qaysi asosda pul aniq summa qo'yiladi? Ushbu to'g'ri ko'rishimiz mumkin, ushbu prezident farmonidagi, ya'ni 10 trillion so'm bu aniq dastlabki hisob-kitoblarga ko'ra, ya'ni o'sha davrda ushbu mablag'larni qaysi yo'nalishga qancha ajratilishi to'g'risida to'g'ri ma'lumotlar yo'q edi. Hamda ushbu mablag'larni ajratilish bo'yicha maxsus respublika komissiyasi tuzildi bosh vazirimiz boshchiliklarida, hamda ushbu komissiyaning qarorlariga muvofiq zaruriy mablag'lar o'sha so'zsiz yo'naltirilishi belgilab qo'yildi. Endi bevosita ko'radigan bo'lsak, yilni yakuniga kelib koronavirus pandemiyasini tarqalishi cho'zilib ketdi. Ya'ni biz prognoz qilgan davrlardan cho'zildi va prezidentimiz yana bir qaror qabul qildilarki, qo'shimcha ushbu 10 trillion so'mga nisbatan qo'shimcha yana 3 trillion 400 milliard so'm miqdorida mablag'lar ajratilishini belgilab berdilar. Lekin biroq ushbu sentyabr oyidan boshlab yurtimizda karantin choralarini nisbatan yumshatilishi
va infeksiya bilan chalingan bemorlarning holatlarining kamayishi natijasida ushbu mablag'larning barchasi yo'naltirilmadi va yil yakuniga borib 12 trillion 827 milliard so'm miqdordagi mablag'lar yo'naltirildi. Ya'ni agar biz ushbu mablag'larni bir sohalar yo'nalishlar kesimida ko'rib chiqadigan bo'lsak, deyarli 5 trillion so'mga yaqin mablag' koronavirusga qarshi kurash tadbirlariga yo'naltirildi. Bilasizmi, pul yo'naltirilishi o'z yo'liga, lekin o'sha yo'naltirilgan pullar kimnidir uyi bitib qolishi, kimdir yangi mashina haydashiga ham sabab bo'ldi. Karantin vaqtidan, koronavirus pandemiyasidan kimdir o'ziga bir foyda qilib foydalangan holatlari ham bo'ldi, moddiy manfaatlari ham bo'ldi. Kimlardir turli tajli uylari ham yitib ketdi orada. Biz bilganimiz, bilmaganimizlar ham qancha. Aynan pul yo'naltirilgan pullarni nazorat qilish qanday amalga oshirildi va talon-taroj qilingan pullar qaysi sohalarda ko'proq aniqlandi? To'g'ri. Bu borada mablag' ajratish o'z yo'liga, lekin uni bu davlat byudjet mablag'i bo'lgani uchun har bir so'mi, tiyini albatta maqsadli sarflanishini nazorat qilishimiz kerak. Buning uchun biz dastavval mana bevosita ushbu davlat mablag'larini nazorat qilish bevosita hisob palatasi hamda davlat moliyaviy nazorat departamenti, Moliya vazirligi huzuridagi davlat moliyaviy nazorat departamentiga yuklatilgan. Lekin ushbu amalga oshirilayotgan tadbirlarda ushbu organlar tomonidan barcha yo'nalishdagi mablag'larni bir vaqtning o'zida nazorat qilish imkoniyati mavjud emas. Shu sababli biz jamoatchilik nazoratini kuchaytirishga qaror qildik. Va buni qanday? Har hafta yakuni bo'yicha yoki 10 kunda ushbu ajratilgan mablag'lar to'g'risidagi ma'lumotlarni to'liq jamoatchilikka yoritib borishga harakat qildik. Ya'ni u yerda har bir tashkilot bo'yicha, ya'ni nafaqat umumiy ma'lumotlar, masalan, qancha mablag' qaysi tashkilotga ajratildi? Qaysi bir strategik korxonalarni qo'llab-quvvatlash uchun qancha mablag' ajratildi? Bu kabi ma'lumotlarni muntazam ravishda yoritib borib, jamoatchilik nazoratini kuchaytirishga harakat qildik. Lekin bundan so'ng xabaringiz borki, ushbu koronavirusga qarshi ixtisoslashtirilgan muassasalarda faoliyat yuritayotgan shifokorlarimizga qo'shimcha moddiy rag'batlantiruvchi to'lovlar ham kiritildi. Hozirgi kunda shu to'lovlar to'liq amalga berildimi shifokorlarga? Nima? Bu agar ruxsat bersangiz, ushbu masalaga sal to'xtalib o'tmoqchiman. Ushbu mukofot miqdorlari to'g'risida to'xtalib o'tishimiz shart emasdir. Menimcha hamma birimiz bilamiz. Ya'ni har kunlik ushbu karantin muassasalari ishlagan uchun 6% lik ustama to'lovlar, shifokor va boshqa tibbiy xizmat xodimlariga 5 million so'mdan 25 million so'mgacha qo'shimcha rag'batlantirish to'lovlar kiritildi. Kiritilganini bilamiz, bilasizmi? Hozirgi kungacha ham ijtimoiy tarmoqlar orqali o'sha idoralarning eshigining tagida savollariga javob ola olmayotgan shifokorlarimiz ijtimoiy tarmoq orqali chiqish qilishga majbur bo'layapti. Ishlagan pulimni bermayapti yoki o'sha rag'batlantirish pullarimni ola olmayapman yoki maoshimni ola olmayapman deyotgan shifokorlar ham ko'p. To'g'ri. Pul ajratilgani haqiqat, pul taqsimlangani ham haqiqat, lekin bu qanchalik to'g'ri taqsimlandi va o'sha shifokorga yetib bordimi degan savollar ham o'rtaga chiqardi. To'g'ri, bu bo'yicha dastlabki holatlarda bizga ham ko'plab murojaatlar bo'ldi. Ya'ni biz karantin muassasalarida ishlayapmiz, boshqa qilyapmiz, lekin qo'shimcha moddiy rag'batlantiruvlar to'lanmayapti dedi. Va bundan so'ng biz har kunlik ravishda to'lanayotgan faqat ushbu maqsadlar uchun, ya'ni tibbiyot xodimlarini qo'shimcha rag'batlantirish uchun to'lanayotgan mablag'larni har bir hudud misolida kunlik ravishda e'lon qilib borishni qaror qildik. Va o'tgan 2020 yil davomida kunlik ravishda barcha ma'lumotlar e'lon qilindi. Ya'ni qaysi bir hududda nechta shifokorga qancha mablag', ushbu shifokorlar qaysi mablag'ni, ya'ni umum shifokorlar qancha, qo'shimcha tibbiyot xodimlari qancha, ya'ni o'rta tibbiy xodim, kichik tibbiy xodim kabi turlarga bo'lgan holda har kuni ma'lumotlarni e'lon qilib bordik. E'lon qilib borishimiz natijasida bu kabi ko'plab savollar kamaydi birinchi. Lekin ushbu to'lovlar bugungi kunda ham to'lanyaptimi degan savolingizga, to'g'ri, bugungi kunda ham ushbu to'lovlar to'lanmoqda. Mana pandemiya vaqtida biz kuzatdik, ko'rdik. Karantin bir kasallik pik nuqtaga chiqqan vaqtda o'zini jig'ildonni o'ylagan SES mansabdorlari ham topildi. Bu haqda prokuratura ham ma'lumotlar berdi va bir narsa aytish kerak. Mablag' Moliya vazirligi cho'ntagidan chiqayotgan bo'lsa ham, u davlatning, xalqning puli. Unga xiyonat qilishga hech qaysimizning haqqimiz yo'q. Nima uchun Moliya vazirligi nazoratni o'z qo'liga olmadi? Nima uchun kimgadir o'sha davlatning, xalqning pulini shaxsiy cho'ntagiga solishga yo'l qo'yib qo'yishdi? Yo'q, endi bu fikringizga men to'liq
qo'shila olmayman. Chunki ushbu mablag'larni nazoratdan chetda qoldi deb ham aytish birmuncha noto'g'riroq bo'ladi. Ushbu mablag'lar davlat moliyaviy nazorati departamenti tomonidan nazorat qilindi. Misol uchun agar ko'radigan bo'lsak, 3963 ta holatda 40 milliard so'mga yaqin mablag'lar ushbu siz ta'kidlab o'tgan kabi turli xil boshqa manfaatlar natijasida yo'naltirilganligi aniqlandi. Va bu bo'yicha tegishli chora-tadbirlar amalga oshirildi. Ya'ni ma'lumotlar huquqni muhofaza qiluvchi organlarga taqdim etildi, zarur hollarda mablag'lar qaytarildi orqaga va bu bo'yicha choralar ham ko'rildi. Bundan tashqari, biz davlat moliyaviy nazorat departamenti ushbu ya'ni tibbiyot muassasalaridagi xodimlarga qo'shimcha rag'batlantiruvchi to'lovlarni ham o'z vaqtida to'lanishini va to'g'ri to'lanishini nazorat qildi. Ya'ni bunda ko'rishimiz mumkin, 3319 ta holatda 39 milliard so'mlik, ya'ni o'sha o'z vaqtida shifokorlarimiz qo'shimcha rag'batlantiruvchi to'lovlarni olmaganliklari holatlari aniqlanib, ularga ham ushbu mablag'larni to'lanishida yordamlar ko'rsatildi. Ya'ni bu orqali ko'rishingiz mumkin, biz faqat ushbu mablag'larni noto'g'ri sarflanishi yuzasidan ishlarni amalga oshirmasdan, balki to'g'ri to'lanishi, o'sha tibbiyot xodimlariga to'lanyapti mablag'lar, bu bo'yicha ham zaruriy ishlarni amalga oshirib, nazoratni o'rnatganmiz. Hozir mana 1 yil vaqt o'tdi oradan, 1 yil vaqtda aynan koronavirusni yengish uchun qarz olindimi? O'zbekiston qarz oldimi? To'g'ri. Bu ham juda o'rinli savol, chunki bugungi kunda ko'pchilik fuqarolarimizni davlat qarzi to'g'risidagi ma'lumotlar qiziqtirishi tabiiy. Bevosita ushbu agar farmonini ko'radigan bo'lsak, ya'ni prezidentimizning 5969-sonli 19-martdagi 2020-yil farmonlarini ko'rsak, ushbu inqirozga qarshi kurash jamg'armasining manbasi sifatida 1 milliard AQSh dollari miqdoridagi xorijiy moliyaviy institutlarning yoki xorijiy davlatlarning qarz mablag'lari ko'rsatilgan. Ushbu mablag'lar jalb qilindi. 2020-yil mobaynida 1 milliard 75 million AQSh dollari miqdoridagi mablag'lar ushbu tadbirlarga yo'naltirish uchun jalb qilindi. Biroq shu o'rinda men ta'kidlab o'tmoqchi edimki, bu mablag'lar qanday mablag'lar, qaysi usullarda, ya'ni qanday ko'rsatkichlarda jalb qilinadi? Misol uchun xalqaro valyuta jamg'armasidan 375 million AQSh dollari miqdoridagi mablag' jalb qilinadi. Ushbu mablag'ning 125 million AQSh dollari, ya'ni 10 yil muddatga 5 yillik imtiyozli davr bilan foizsiz miqdorda jalb qilinadi. Ya'ni ushbu mablag'larga qo'shimcha foizlar to'lanmaydi va ushbu mablag'larni o'zi 10 yil muddatda qaytarib beriladi. 250 million AQSh dollari esa 5 yil muddatga 3 yil imtiyozlik davr bilan 1.5% miqdorida yillik foiz ko'rsatkichi 1.5% miqdorida jalb qilinadi. Ya'ni buni ko'radigan bo'lsak, bu foiz ko'rsatkichi juda ham pastligini ko'rishimiz mumkin. Past, lekin bilasizmi, baribir qarzi, O'zbekiston tashqi qarzi yetarlicha. Koronavirus uchun alohida olingan qarz tashqi qarzimizdan vaqtida uzilmasligimiz uchun sabab bo'la olmaydimi? To'g'ri, dastlabki kunlarda turli fikrlar bo'ldi. Ichki manbalardan yo'naltirish, masalan, ichki zaxiralardan yo'naltirish. Lekin ichki zaxiralar har bir davlatda ichki zaxiralarini bu saqlab turish va bunday past foizlardagi qarzlardan foydalanish maqsadga muvofiq deb topildi. Chunki agar biz ichki qarz, agar ichki zaxiralarimiz ushbu qarz mablag'larini qoplashga yetadi. Masalan, ushbu xalqaro moliya institutlari ham bekorga mablag'larni shunday berib qo'yishmaydi. Uni qaytarish, kelgusida qoplash choralari mavjudmi? Ushbu davlat qaytara oladimi, qoplay oladimi? Shularni o'rgangan holda ushbu mablag'larni berishadi. Bugungi kundagi bizningi zaxiralarimiz yetarliligi sababli bugungi kunda ushbu foiz ko'rsatkichlarini bizga past foizda berilishi ham bunga bir ma'lum miqdorda sabab bo'ladi. Aynan karantin uchun olingan qarzni kim nazorat qiladi, yo'naltirilishini, pulni yo'naltirilishini? Endi karantin uchun olingan qarz mablag'lari ham inqirozga qarshi kurash jamg'armasiga yo'naltirilgan va inqirozga qarshi kurash jamg'armasi tomonidan sarflangan, xarajat qilingan. Ya'ni ushbu mablag'lar Moliya vazirligi tomonidan nazorat qilinadi. Tushunarli. Karantin vaqtida, o'sha kasal ko'paygan vaqtda va umuman turli karantin zonalarida ishlagan shifokorlar juda ham ko'p va olamdan o'tganlari ham yetarlicha. Ularni oilalariga vafot etgan holatda kompensatsiya puli ajratildimi va hozirgi kungacha necha pul berilgan oilalariga va oxirigacha berib bo'lindimi, yo'qmi?
To'g'ri. Bu bo'yicha ham alohida yo'nalish bo'yicha qo'shimcha bir martalik moddiy rag'batlantiruvchi to'lovlar joriy etildi. Ya'ni o'sha karantin muassasalarida yoki shifoxonalarda faoliyat yuritayotgan shifokorlarimiz ushbu infeksiyalarni yuqtirib olsalar, hamda kelgusida vafot etsalar, bu bo'yicha 100 million so'mdan 250 million so'mgacha bir martalik rag'batlantiruvchi to'lovlar joriy etildi. Va bugungi kunga qadar ushbu maqsadlar uchun 72 ta holatda 10 milliard so'mdan ortiqroq mablag' sarflandi, yo'naltirildi. Ya'ni ushbu mablag'lar Sog'liqni saqlash vazirligining talabnomasiga muvofiq Moliya vazirligi tomonidan ajratiladi. Bugungi kunda berilgan talabnomaga muvofiq 100% mablag'lar ajratilgan. Tushunarli. Agar ijtimoiy tarmoqlardan kelayotgan savollar bo'lsa, marhamat, o'qib eshittirishingiz mumkin. Bizda jonli efir, eslatib o'taman, korona marafoni davom etadi. Qalampir o'zida har soatda jonli efirga chiqyapmiz va aynan hozir Moliya vazirligi Davlat byudjeti departamenti direktori Sherzod Muhammedov bilan suhbat bo'lib o'tmoqda. Savollar bo'lsa, marhamat, ijtimoiy tarmoqlar orqali yo'llashingiz mumkin. Sherzod aka, hozir shunaqa kelayotgan savollar bor. Endi bu qanchalik sizga berish o'rinli yoki yo'q, lekin savol nuqtai nazaridan kelib chiqqan holatda to'xtalib o'tamiz. Ijtimoiy tarmoqlarda berilayotgan savol shundan iboratki, mana 2020-yilda sizlar juda ham ko'p aholimiz, ya'ni 2 milliondan rasmiy ravishda 2 milliondan ziyod aholimiz, fuqarolarimiz chet elda xizmat faoliyatini olib boradi, migrant sifatida. 2020-yilda o'sha pandemiya boshlanishi, Rossiya va boshqa mamlakatlardan, Turkiya kabi mamlakatlardan ko'proq migrantlarimizning O'zbekistonga qaytib kelishi oqibatida O'zbekistonga kirib keladigan valyuta oqimi qanchalik pasaydi va bu iqtisodga, umuman moliyaga o'zini sezilarli ta'sirini ko'rsatdimi? To'g'ri, bu borasida bugungi kunda qanchalik miqdorda valyuta oqimimiz pasaydi yoki qancha ko'rsatishni tashkil etdi, bu to'g'risida ma'lumotga ega emasman. Lekin bu borasida masalan chet ellik migrantlarimizni o'tgan 2020-yil davomida xorijiy valyutalar xorijiy davlatlarga chiqib ishlay olmaganliklari bu aniq haqiqat. Buni hech kim inkor eta olmaydi. Lekin bu borasida yurtimizda amalga oshirilgan ishlar to'g'risida to'xtalib o'tishim mumkin. Ya'ni ushbu fuqarolarimizni ish bilan band qilish maqsadida, ya'ni mana shu inqirozga qarshi kurash jamg'armasidan 3 trillion 600 milliard so'mga yaqin mablag' yo'naltirilgan. Ya'ni bu qaysi maqsadlarda? Qo'shimcha ijtimoiy soha obyektlarini qurish, rekonstruksiya qilish, ta'mirlash uchun. Agar ko'radigan bo'lsak, masalan, Rossiya Federatsiyasidan ham ishlovchi ko'pchilik migrantlarimiz asosan qurilish sohasida faoliyat yuritishadi. Ushbu fuqarolarimiz endi 2020-yilda xorijda ishlay olmaganliklari sababli mamlakatimizda o'z ish faoliyatlarini yuritishlari uchun qo'shimcha qurilish obyektlari, qurilish ishlari amalga oshirildi. Bundan tashqari Qurbon hayiti arafasida bir martalik to'lovlar to'landi va xabaringiz bor, temir daftar joriy etilgan yurtimizda. 2020 o'sha o'tgan yilda temir daftardagi kiritilgan fuqarolarimizga ham bir martalik to'lovlar to'landi. Ushbu kam ta'minlangan oilalarning farzandlari maktabga tayyorlanishlari uchun, ya'ni 1 sentyabr oyi arafasida qo'shimcha har bir 16 yoshga to'lmagan bola uchun 500 ming so'mdan mablag'lar to'landi. Shu orqali fuqarolarimizni qo'shimcha moddiy qo'llab-quvvatlash ishlari ham amalga oshirildi. Bu o'rinda mana hozir aytilyapti, ayrim dalillar bor, o'sha bir martalik to'lovlar to'lanmagan holatlari mavjud degan fikrlar bu yerda sizga nisbatan munosabat sifatida berilyapti. Moliya vazirligi bulardan qanchalik xabardor? Umuman olganda bir martalik to'lov o'zi o'sha paytda o'zida ham tan olindi. Hali to'liq tartibi ishlab chiqilmasdan turib qaror e'lon qilindi va bir martalik to'lovlarni berish boshlandi. O'z-o'zidan boshboshdoqlikka yo'l qo'yildi, o'z-o'zidan tanish bilishchilikka va o'sha quyi tizimda bir martalik to'lovlarni belgilashda qarindosh urug'chilikka yo'l qo'yilgan holatlar kuzatildi. Moliya vazirligini gardandagi pul yuqorida aytilgandek, buni nazorat qilish asosan sizlarning vazifalaringiz. Yeb bo'lingan pulning hisobotini prokuratura falonchi yeb qo'yibdi, endi unga jinoyat ish qo'zg'aymiz degandan, nima deydi, buni issig'ida buni oldini olish menimcha to'g'riroq bo'lar edi. To'g'ri, agar bu kabi biz aniq tartibini ishlab chiqib va ushbu fuqarolarga aniq mablag'larni yetkazib berish bo'yicha, to'g'ri, bu aniq tartib asosida berilmagan deb bo'lmaydi. Ya'ni bu bo'yicha ham qanaqadir tartib bo'lgan, ko'rsatma bo'lgan va ushbu mablag'larni maqsad
fuqarolarimizda ushbu davrda bayram kayfiyatini ko'tarish, ya'ni fuqarolarimizni zudlik bilan qo'shimcha moddiy rag'batlantirish bo'lgan. Va shuning uchun biz shunday ko'rsatma berganmizki, ya'ni ushbu temir daftariga kiritilgan fuqarolarga yoki kam ta'minlangan oilalarga ushbu to'lovlarni to'lash. To'g'ri, siz aytgan holat bo'lishi mumkin, temir daftarga masalan moddiy manfaati yaxshi bo'lgan, ya'ni moddiy sharoiti yaxshi bo'lgan fuqarolar kiritilgan holatlari ham bo'lishi mumkin. Juda ko'p va bu. Endi bu borasida qiladigan ishlarimiz bu kunda ham ko'p. O'zlari ham bu narsani tanqid qilib chiqdilar bir necha bor. To'g'ri, bu endi bu bo'yicha agar masalan 10%, 15% deydigan bo'lsak ham, ya'ni 85 yoki 90% mablag'lar o'z manziliga manzilli yetib borganligini ko'rishimiz mumkin. Endi bu borasida poytaxtdami, hududlardami bu asosan? Hududlarda. Hududlarda ko'p. Agar masalan ijtimoiy nafaqa to'lovlari yoki ushbu to'lovlarni ko'rsak, hududlarimizda ko'pchilikni tashkil qiladi. Mana aynan koronavirusga ajratilgan mablag' haqida yuqorida gaplashdik. O'sha yo'naltirilgan pullar ham mana hozir qaysi hududlarda ko'proq nima deydi? Shaxsiy cho'nchakka solingan. Endi bu borasida ko'rishimiz mumkin, bu borasida hali o'rganish ishlari davom etadi. Masalan, davlat byudjetidan sarflangan mablag'lar har yili hisob palatasi tomonidan moliyaviy auditdan o'tkaziladi. Ya'ni joriy yilning aprel oyida ham hisob palatasi tomonidan moliyaviy auditdan o'tkaziladi 2020 yilda sarflangan mablag'lar. Bundan so'ng biz aniqroq fikr bildirishimiz mumkin. Endi hozir bu borasida men sizga aytishim mumkin, masalan, deyarli barcha hududlarimizda bu kabi holatlar bor. Masalan, uchun mana Davlat moliyaviy nazorat departamentining hisobotida ham ushbu hisobotlar Moliya vazirligining rasmiy veb-saytida e'lon qilingan. Ularni ham ko'rishingiz mumkin. Masalan, uchun ko'rishingiz mumkin Jizzaxda, Toshkent viloyati, Farg'ona viloyati, Toshkent shahrida bu kabi holatlarni qolgan hududlarga nisbatan ko'proq deb qarashimiz mumkin bo'ladi. O'sha cho'ntakka solinayotgan pullar Moliya vazirligining tizimlarini o'zida ham uchrab turadimi yoki faqat boshqalarni aybdor qilamizmi? Endi biz Moliya vazirligining tizimida ham uchrab turadimi yo'qmi degan savolga bo'lishi mumkin. Masalan, hududlarda har bir hududda 5 xil barobar emas. Men masalan Moliya vazirligining tizimidagi barcha xodimlarni ushbu kamchilikdan xoli deb ayta olmayman. Lekin agarda ushbu holatlar aniqlansa, ushbu fuqaroga, ya'ni Moliya vazirligida faoliyat yuritadimi, boshqa tashkilotda faoliyat yuritadimi, jazo muqarrar. Ya'ni u Moliya vazirligida faoliyat yuritarkanda bu fuqaroni kelgusida kechirish yoki oqlash kabi holatlar kuzatilmaydi. Buning uchun birinchi navbatda biz o'zimiz Moliya vazirligining o'zi ushbu xodimlarimizga nisbatan intizomiy yoki jazo choralarini qo'llash bo'yicha ishlarni amalga oshiramiz. Tushunarli. Yuqorida mana qarzlar haqida gaplashildi. Qarzlar xususida juda ham ko'p savollar kelib tushyapti hozir. Mana Sherzod aka, xalqaro moliyaviy tashkilotlar, fondlar va ayrim mamlakatlarning boshqa bir mamlakatga qarz berishi albatta qaysidir hujjatlar asosida bo'ladi va ularni o'ziga yarasha talab istaklari bo'ladi o'sha mamlakatdan kutayotgan. Jumladan O'zbekistonga berilayotgan qo'sha-qo'sha qarzlar ham bu faqat bizni chiroyli qosh ko'zimizga emas, balki o'sha talablarni bajarishimizga nisbatan berilyapti. Xususan o'sha xalqaro moliyaviy tashkilotlarda mamlakatda so'z erkinligi, matbuot erkinligini ta'minlash, huquqiy demokratik davlat degan tamoyilga haqiqatdan javob berish, tom ma'noda javob berish yoki aytaylik, inson huquqlari borasidagi qator vazifalar qo'yilgan, o'sha aytaylik, jamoatchilik bilan ishlash, jamoatchilik nazorati, parlament nazoratini kuchaytirish yoki inson huquqlari borasida gap ketadigan bo'lsa, ayollar manfaatlari, gender tengligi yoki aytadigan bo'lsak, hibsxonalardagi vaziyat, qiynoqlar, boshqa talablar qo'yilgan. Moliya vazirligi qarz olayotganda mana shu narsalarni albatta hukumatga, davlat rahbariyatiga taqdim etadi, to'g'rimi? Bu emaski olarda kirar jonim, berarda chiqar jonim, ya'ni bu pullar olingandan keyin xalqaro tashkilotlar qo'yayotgan talablar bajarilishini Moliya vazirligi o'zi ham nazorat qilishi kerak. Sizlar qanchalik bu talablar, yuqorida sanagan talablarim bajarilayotganini nazorat qilyapsizlar-u qanchalik bu jarayonda ishtirok etyapsizlar? To'g'ri, ushbu talablaringiz
Ya'ni bu o'tgan 2020-yilda ushbu koronavirus pandemiyasini oqibatlarini bartaraf etish uchun jalb qilingan qarzlardan biroz yiroqroq. Chunki ushbu qarz mablag'lari faqat ushbu koronavirus pandemiyasi oqibatlarini bartaraf etish uchun jalb qilingan. Bundan tashqari to'g'ri, barchamiz xabarimiz bor, o'sha 2016-yilga nisbatan bir necha barobar qarzimiz, davlat tash qarzimiz oshgan bo'lsa, ushbu qarzlar ham shunchaki qarz mablag'ini jalb qilish uchun deb jalb qilinmaydi. Aniq maqsadlar uchun. Ya'ni ma'lum bir hududlarda ijtimoiy infratuzilma loyihalarini amalga oshirishga, ya'ni ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'lishi mumkin loyihalari yoki ichki yo'llarni yoki avtomobil yo'llarini ta'mirlash, qurish bilan bog'liq loyihalar bor. Yoki boshqa bir turli ijtimoiy loyihalarga mablag'lar jalb qilinadi. Va albatta ushbu mablag'lar ushbu ikkita tomon, ya'ni qarz beruvchi va qarz oluvchi tomonidan tuzilayotgan shartnomada alohida ko'rsatiladi. Va ushbu mablag'larni ushbu maqsadlarga yo'naltirilishi so'zsiz ta'minlanishi shart. Ya'ni masalan, agar ta'minlanyaptimi? Albatta, bugungi kunda ta'minlanyapti. Chunki bu narsani kelgusida qarz berayotgan tomon ham alohida o'rganadi. Agarda qarz berayotgan tomon ushbu mablag'larni ushbu yo'nalishga sarflanmaganligini ko'rsa, kelgusida ushbu qarz mablag'larini qo'shimcha ajratishni to'xtatish yoki avval ajratilgan qarzlarni ham qaytarib olish kabi yoki maqsadsiz foydalanganligi sababli qo'shimcha jarimalar qo'llashi mumkin. Bugungi kunda ushbu mablag'lar albatta aniq ko'rsatilgan belgilangan maqsadlarga yo'naltirilishi bo'yicha nazorat ishlari to'liq amalga oshirildi. Talablarchi, yo'q, o'sha xalqaro moliyaviy tashkilotlar qo'ygan talablarni bajarilishida Moliya vazirligi qanchalik ishtirokchi? Moliya vazirligining ishtiroki yoki qanchalik nazorat qiladi buni? To'g'ri. Ey birodar, biz shunaqa qarz olib qo'yganmiz. Bizning bo'ynimizda mana bu vazifa bor. Olib qo'yishga olib qo'yganmiz, endi buning javobini berishimiz kerak degan gapni ham aytadimi Moliya vazirligi? Albatta, Moliya vazirligi masalan ko'rsangiz, har chorak yakuni bo'yicha davlat qarzi, tashqi qarz bo'yicha sharhni ya'ni jamoatchilikka taqdim etmoqda. Ya'ni o'tgan 2020-yildan boshlab ushbu mexanizm joriy etilgan, ya'ni qancha o'zi bizning davlat qarzimiz, qaysi maqsadlarga yo'naltirilmoqda, u kimlardan qarz olinmoqda, ya'ni asosiy qarzlarni bizga kimlar bermoqda. Bu kabi ma'lumotlar ochiqlangani sari ushbu siz berayotgan savollar ham ko'payib bormoqda. Ya'ni bu ma'lumotlarning ochiqlanishi bevosita ushbu qarz mablag'larini samarali maqsadli ishlatilishiga ham bevosita turtki bo'ladi deb hisoblayman men. Misol uchun ko'radigan bo'lsak, qarz mablag'larini qaysi yo'nalishga yo'naltirilayotganligi to'g'risida ma'lumotlar ham so'nggi 2020-yil bo'yicha ma'lumotlarda chop etilgan. Ya'ni bu yerda asosan infratuzilma, ijtimoiy infratuzilma loyihalari amalga oshiriladi. Bu yerda biz faqat davlat byudjetini qo'llab-quvvatlash uchun jalb qilinayotgan qarz mablag'lari to'g'risida gapirmoqdamiz. Investitsiya loyihalarini amalga oshirish uchun jalb qilinayotgan qarzlar yoki investitsiya loyihalari bo'lsa, bu alohida mavzu. Ya'ni ushbu investitsiya loyihalari bo'yicha Moliya vazirligi tomonidan alohida hisob yoki alohida bir nazorat tizimi o'rnatilmagan. Moliya vazirligi faqat davlat byudjeti ijtimoiy iqtisodiy infratuzilma loyihalarini amalga oshirish uchun jalb qilayotgan mablag'larni nazoratini yo'lga qo'yadi. Mana o'zingiz so'z ochdingiz, hozirgina o'sha qarzlar masalasida yana qarzlar ham o'z yo'liga koronavirus pandemiyasi davrida investorlardan Moliya vazirligi asosan qanday murojaatlar bo'ldi yoki investorlarni o'zimizda yana saqlab qolish, ularga bergan va'dalarimizni bajarish uchun Moliya vazirligi qanday sa'y-harakatlarni amalga oshirdi? Investor deganingizda albatta bu bilan ishlash uchun alohida vazirlik bor bizda, investitsiyalar vazirligi, lekin Moliya vazirligini ham bunda ishtiroki sezildimi yoki umuman yo'qmi? Albatta seziladi, chunki Moliya vazirligi sabab nimada? 2020 o'tgan 2020-yildan ko'rsak, davlat tashqi qarzini jalb qilishga, ya'ni yangi tuziladigan shartnomalarga limit, alohida limit o'rnatilgan bo'ldi. Ya'ni bu davlat byudjeti to'g'risidagi qonunga muvofiq 2020-yilda dastavval o'rnatilgan 4 milliard AQSh dollari miqdorida davlat tashqi qarzini bo'yicha yangi tuziladigan shartnomalarga limit o'rnatildi. Bu ham bevosita shu Moliya vazirligining nazoratini bir samarasi deb ko'rsak bo'ladi. 2021-yilda ham ushbu limit o'rnatilgan, ya'ni eng yuqori chegara miqdori 5 milliard AQSh dollari miqdorida. Ya'ni 5 milliard AQSh dollari miqdorida davlat tashqi qarzini jalb qilish. Bu yerda 5 milliard AQSh dollarining barchasi
Ya'ni davlat byudjetini qo'llab-quvvatlash uchun emas, bu yerda alohida amalga oshirilgan investitsiya loyihalari ham shu kim, ya'ni 2021-yil uchun davlat byudjeti to'g'risidagi qonun loyihasini ko'rsangiz, tanishishingiz mumkin bo'ladi. Mana hozir qarzlar haqida gaplashdik, yana shunga qaytgan holatda O'zbekistonning asosiy donor xalqaro tashkilotlar yoki hamkor mamlakatlari qaysilar? Endi keling, bu bo'yicha maxsus Moliya vazirligini, ya'ni sharhni ochib ko'rsangiz, bu bo'yicha ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishingiz mumkin. Ya'ni bu borasida Jahon banki ham bor, Osiyo taraqqiyot banki yoki boshqa ko'plab davlatlardan xorijiy xalqaro moliya institutlaridan mablag'lar jalb qilinadi. Buni alohida to'liq ro'yxati bilan ushbu Moliya vazirligini ma'lumotlarda tanishishingiz mumkin bo'ladi. Tushunarli. Rahmat katakon. Marafonimiz davom etadi, korona marafoni. Keyingi soatda albatta yana bir mehmon tashrif buyuradilar. Ma'lumotlar uchun, suhbat uchun, vaqtga ajratganingiz uchun rahmat. Siz so'ramoqchi edim, koronavirus bo'ldimi yo'qmi? Bo'ldim. Qanaqa kechdi? Nisbatan yengil formasi, faqat hid bilmaslik, tamirmaslik, bo'g'imlardagi og'riqlar. Tushunarli, qaytilmasligini tilab qolaman, sog' bo'ling. Barchaga rahmat, live'ni kuzatishda davom eting. Keyingi soatda yana bir mehmon tashrif buyuradilar va ular bilan ham alohida koronavirusni bir yilligi uchun suhbat bo'ladi. Rahmat.